Yetolmaysan qalblarga, qalbim to'la dardlarga, olamga sig'mas qalbim, ichim to'ldi dardlarga. Keldi qanday zamonlar, nohaqligu yomonlar, kimga aytay yorollar, ichim to'ldi dardlarga. Otasin urganlar bor, bersa onaga azor, ikki dunyo bo'lsa xor, ichim to'ldi dardlarga. Otasin urganlar bor, bersa onaga azor, ikki dunyo bo'lsa xor, ichim to'ldi dardlarga. Aka ketsa ukadan, choq qasirchim ortidan, gunoh yuklar yelkadan, ichim to'ldi. Rossiyaning o'rmonlarida ham odam zerikib ketdi. Chivinlari ham jonga tegdi, ammo qani endi biletlar arzon bo'lsa O'zbekistonga borib oilam bag'rida yashasa. Nima gap? Nima diqqat qilib o'ylanib o'tiribsiz? Ha, uyga ketish kerak, bola chaqani sog'indik biz ham. Yo'q. Kakra sizdaqa insonlar uchun Mustafa aviakassasi biletlarni vobshe sutaka qilib olibdi. Yo'q-e? Ha? Anjanga ham olib boram? Nafaqat Anjan aka, O'zbekistonda har bitta viloyatiga olib boradi, Moskvadan. Dokumentim ham yo'qda meni? Dokumentingiz yo'q bo'lsa, sizdaqa odamlarni, dokumenti yo'q insonlarni o'zlari kutib olib aeroportda, o'zlari olib kirib, samolyotga o'tkazib. Milisadan qo'rqaman-da. Milisalar chepuxa u insonlarga, ishoning. Yo'q-e? Olib kirib o'tkazib, duo berib chiqarib boryapti ekan. Nomerini bering, yaxshi odam nomeri bor. Kakrazning nomeri ham bor-da. Mana shu nomerini chiqarib qo'yaman. Qadrdonlar, sizlar uchun ham bu tavsiya. Kim Rossiyadan O'zbekistonga, O'zbekistondan Rossiyaga uchmoqchi bo'lsa, bemalol shu aviakassalarga telefon qilinglar. Eng ishonchligi bo'lib turibdi, eng arzoni bo'lib turibdi, suv tekini bo'lib turibdi. Mustafa aviakassalari. Aloqaga chiqinglar. Kvartirada narsalarni yig'ishtirib keldi. Bo'ldi. Bemalol telefon qilaverasiz. Xo'p. Sizlar ham telefon qilaveringlar. Bekiraman turibman. Jigar. Jigar. Xalas. Xalas. Ko'rib ketyapti-da aka. Qo'llarni berib turib, seni nega ketaman deyapti. Sog'inib ketdik, sizni sog'inib. Qalaysiz? Ha? Nima gaplar? Zo'rmi? Bormisiz? Obunachilar sizni sog'inib ketdimi, obunachilar? Farg'ona kanaliga qachon borasiz deb. Ochilib ketibdimi, ha? Sochlar zo'ribdi. Qalaysiz? Zo'rmi? Yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Omadbek qani? Uyga olib kirasizmi? Osh berasizmi ishqilib? Ha, yuringlar obunachilar. Jimsizlar aka o'zlaringni. Uyga kirmay qo'yaveraylik. Kirmay qo'yaveraylik. Mana shu gaplashaveraylik. Men menga qarang, to'g'risini ayting, siz sog'indingizmi, sog'inmadingizmi? Mehmonlar olib kirganda. Ha? Mehmonlar olib kirgan. Ya, kelmaysiz. Menga qarang, sog'indingizmi, sog'inmadingizmi? Sog'indingizmi? Ketasizmi bilan? Ha? Jigar. Menga qarang, olib ketaman Anjanga. Ketasizmi? Ha, Anjan. Rustamga. Ali Xotamtoy aka bor, Xotamtoy, katta Xotamtoy. Kompot beradigan. Salom aytyapti sizga.
Sog'inib ketdik sizni akam. Biz ham sog'inib ketdik sizni. O'shanga hozir men kelgandim mana uyga. Kiribsizlar bugun? Kirdingizmi bugun? Ha, kirgan ekansiz aytishdi. Kutib sizlarni ketib qoldi dedi opa. Har kuni kiryapsiz ekan-a? Ha, biz har kuni kirib o'tiryapgan ekan. Qani bular deb. Ketasizmi men bilan? Menga qarang. Uyni yopib ketaman, ketasizmi? Ha, ketaverasizmi? Jigar. Menga qarang. Men bilan yuraverasizmi billa? Ha? Yuraverasizmi? Ha? Aniqmi? Ketib qolmaysizmi? Yurasizmi? Aytganimni qilib yurasizmi? Ha? Xotin to'yga borasizmi? Ketasizmi xotin to'yga? Xotin to'y. Shunaqa gaplar qadrdonlar. Obunachilar bilan so'rashib qo'ying, biz obunachilar bilan. Nashta so'rashib. Nashta so'rashib, mana shunday. Yaxshimisizlar deng. Yaxshimisizlar deng, tuzimsizlar deng. Men sog'inibsizlar deng. Men ham sizlarni sog'indim deng. Qalaysizlar qizlar? Yaxshimisizlar? Opam videoga tushmaydi. Mana shu yerda shuni o'chirib turaylik. Ketasizmi men bilan? Ha? Men bilan ketasiz. Olib ketaman. Ustam akaga prank qilamiz. Ha? Bir kun, ha? Yo bugun olib ketaymi? Ha? Bugun olib ketaymi? Sizlar biz obunachilar rosa sog'inganda. Har kuni kirar ekan. Hozir opa aytadi, mana video opa. Har kuni o'tib ketyapti deydi, kiradi biznikiga deydi. Ha? Obunachilar, sizlar ham sog'inganmidinglar? Qadrdonlar, yozib qoldiringlar, biz ham sog'ingandik Farhodjonni deb. Xudo xolasa, menga qarang, men bilan ketavering. Aylantiraman. Tog'larga olib chiqaman, tog'li otlar bor, otlar. Ha, ot minamiz billa. Ketasizmi, ketmaysizmi? Qalbadan so'raychi, ketaveraymi deyinchi? Ha, tushunmaydimi? Qolasizmi? Ha, qo'ying endi ketavering. Keting, olib ketamiz. Yo'q, ketasiz biz bilan. Bu mashinaga nima bo'pti? Buzilib qolibdimi kamas? Ha? Buzilib qolibdimi? Tuzatyapsizlarmi? Itarasizlarmi? Ha? Bunakimi? Ha. Egasini oti nima deng? Egasini oti nima? Kamasda egasini oti nima? Elyor. Elyor deychi. Elyor. Elyor. Otam to'y deb qo'ying. Jigar deb qo'ying. O jigarlarga qalaysiz, yaqin ekan. Jigar qalaysiz deb qo'ying. O jigarlaringiz ko'ryapsiz. Jigar deb qo'ying. Jamshid deb qo'ying. Jamshid baqa. Otam to'y aka bor, Rustam aka bor. Jamshiddan salom aytib sizga. Qadrdonlar, sizlar sog'inganmidinglar? Sizlar? Aka ancha sog'inib qolibdi bizni, qo'yib yubormayapti. Osh qilib berasizmi yo'qmi? Ha? Osh qilib berasizmi? Ha? Yo'qmi? Qozon osh qilib berasizmi? Oshni manikida yo'raylik, oshni. Ha? Manikida yeylik oshni. Olib ketasiz. Mana mashinam bor. Oldiga o'tkazib olaman. Aylanib Marg'ilonga boramiz. Andijonga boramiz. Otamto'yaga boramiz. Otlarga boramiz. Parklarga olib kiraman. Borasizmi yo'qmi? To'g'risini ayting. Etga borib men ketaman deb injeliksiz keyin tashlab kela olmayman men. Ketaverasizmi? Borasizmi? Ha? So'raychi, boravermizchi? Ha? Nima o'ylayapsiz?
Boravering nima derkin? Boravering-chi. Akajon? Ha, chaqiryapti abi. Akajon? Chaqiryapti. Akajon? Mashinada aylanib kelasiz ekan. Borasizmi? Ha? Bormang desam qolasizmi? Ha, bormang desam qolasiz. Ketavering, mayli aylanib kelsam ketasizmi? Ketaverasizmi? Ha? Aylanib kelasizmi? Ha. Aylanib kelasiz. Mahallani faxrida bu inson. Ha? Hali rais buva tonni kiygizdi bizga. Biz mana shu odamlarga kiygizish kerak tonni qadrdonlar. Ha? Zo'rmi? Hayot dahshatmi? Qachon to'y qilamiz? Qachon to'y qilamiz? Mana bilan ketsangiz bitta o'shalarni topardik-da. Bu mahalladan chiqmayapti. Anjan-panjandan topib kelardik anjanliklardan. Qora qoshlardan, bunaqalardan, dahshatlardan. Ha, anjandan. Qanajon bo'lib kelasizmi endi? Ha? Olib kelasizmi shekka? Nima deydi? Olib kelasizmi? Keling olib kelamiz, masjidga. Masjidga olib kelamizmi? Topamiz. Nomzod yo'qmi, qadrdonlar, obunachilar? Bormi mana shu insonga tegib? Ha? Tishini ko'rsatyapti. Nima bu? Naqmaymiz. Jim. Tushib ketmadimi hali ham? Og'riyaptimi? Olib tashladingizmi? Ha. Mana ketaverdim. Mana qarang. Mana ketaverdim. Men bilan ketmayapsiz. Bo'pti, men ketdim endi, mayli. Uyga yashinib oldi. Kameraga ketib qolibdi, kameraga chiqib qolaman. Kim? Qizingizmi? Qizim, ha, qizim uyga kirib ketdi. Qizingiz o'rtalarimi bular? Ha, qizim ketdagilar, qora qo'shnalarim. Bo'pti. Mayli. Ne qilishlar tushlarimga kirib chiqyapti. Bo'pti. Sog' bo'ling, ha? Bormaysizmi? Ha. Ha. Ketasizmi yo'qmi? Borasizmi? Boring, ustuvoshlaringizni olib chiqing. Ketamiz. Ha, olib beraymi? Aylanib kelasizmi? Omad, ha? Bugun kelmaymiz. Ertaga ham kelmaymiz. 3-4 kun qolib ketamiz o'sha yerda. Bo'laveradimi? Ha, bo'laveradi. Mana qarang, mana qarang. Qarang. Uyga kirmadilar. Yo'q, boshqa. Bugun kelmaymiz. Ertaga ham kelmaymiz. Indinga ham kelmaymiz. Mayda. Ha, 3-4 kundan keyin kelamiz. Bo'laveradimi? Ketaman demaysizmi? Ha, bo'ldi. Qadrdonlar kelishdik. Bundan keyingi video qayerda bo'lishini Xudo xolasa sizlar o'sha taxmin qilib bo'ldinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'sha kunda ko'rishguncha xayrlashib qo'yaylik bo'lmasam. Ayo.